Hozir bizda shunaqangi yomg'ir quydi, sel quydida, chelaklab qo'yganday cho'lda. Qo'ylarim oldiga keldim. Qo'ylarimni bir nima qilay deb keldim. Ketmas yana bir joyga deb. Mana bu yoqda momaqaldiroq chaqib yotibdi. Mana shu yoqdan ham quyapti, gumbur-gumbur qilib. Sel quyapti-da. Yomon quydi, lekin mana bu yoqlar yilt-yilt qiladi. Mana shu videoga olaman degan payt ko'rinmaydi biron joy yiltilashi, gumbur-gumburlari. Shunaqangi yomg'ir quydi bugun 1-aprel. Mana bu yoqda oyam chiqib o'tiribdi. Bu yoqlarda yomg'ir quyapti. Bizdan shunaqangi yomg'ir quydi, ko'rdingizlarmi qanaqangi chaqmoqlar chaqyapti. Like va podписаться tugmasini bosib qo'yishni, kommentariya yozib qo'yishni esingizdan chiqarmanglar. Sizlar bilan qiziqdan qiziq kanalda qiziqdan qiziq videolar olib borishda davom etamiz.